Selamun aleyküm, hürmetli az dostlar, babanlar. Dobri den, taraki turuzya, sadovniki. Hürmetli ortalar, mana gülasımız Napolyon, çereşne gülasımız. Mana endi hazır odmas meyveler uşakenge uşap turuptu. Aynı şüphe etti, hazır bünge neme kerek. Bülerge hazır gülüge vitaminlerde septi, kimya kaldık endi. Astigem, azot oğutları kerek. Mesela hazır 1 tüp, 2, 3, 4, 5 tüp gülasımızda uşa astigem. Azot o'g'itlari kerak, baribir tomirdan borgani boshqacha. Shuning uchun mana bitta ichini o'sha 1 kilolik ichini, guruch bo'lsa 1 kilo guruch sig'adi. Bunga 600 gram yo 500 gram silidr sig'adi. Shuning uchun mana tayiga suv borgan bo'lsa, mana shunday qilib ozgina, sal bo'lsa ham mana. Sal-sal bunga yalatib qo'yish kerak. Mana endi bu bo'lsa mana suv. Shunday qilish kerakki, mana suvni ko'rsating. Mana o'sha kelgan suv chiqib ketmasligi kerak mana endi. Shuni ustiga mana. Ozgina mana. Ana. Aylantirib mana. Aylana hozir bo'lsa yana yaxshi, chunki mana shu suv og'dan kirmaydi, chiqib ketmaydi. Hozir mana erib turib, o'ziga singib oladi. Tomiriga xuddi bir gemodezday yordam beradi. Mana. Masalan mana. Bu ham mana suv. Hozir bekitib qo'ydik, suv keldi. Chiqib ketmaydi mana ozgina o'sha nimasiga qarab mana shu xuddi bir hali ovqatga tuz solgandek solinadi, chunki ortiq shundan har kuni ozgina sug'arib, masalan 5 kun 6 kun yo cherezdan agar shuni qilsangiz, mana barki birinchidan qorayadi, mana u hozirgi mana ularga ushlashga yordam beradi. Mana juda ham kerakli narsa, buni bizga birov o'rgatmagan, nimada yozilmagan, lekin biz o'zimiz shuni tajribada ko'rdik, shuning uchun do'stlarimizga ham shuni nima qilmoqchimiz, ma'qul mana. Bu deb ko'rinmasi mana. Mana endi bunga ham suv to'planib turibdi, e'tibor beringlar. Suv mana. Mana. Ozgina mana. Mana bo'ldi, shu bilan bo'ladi. Дорогие товарищи, вот немножко я тоже, как все любители садоводник, никто так нам не учил, просто своим опытом, когда вот на листе, на свете витамин, химия сделали, теперь на корень тоже что-то надо. Основной данный момент азот нужно, поэтому вот один косушку. Где-то 600 грамм или 500 грамм с литра. 1, 2, 3, 4, 5 кустов. Хватит. Через день, на 5 раз так сделайте. Вот помогает. Плоды большой будет. И ягоды большой будет. И, в общем... Palez много будет, дорогие товарищи. Шунинг учун ортаклар, шунга эътибор беришларингизни сўраймиз, чунки ҳозир айна қайерлардир гулозлар гуллаяпти. Ўша гуллашдан олдин ҳам озгина азотни бир хилги одамлар шундай пишиб қоя қолади. Кўп солади. Худди улар ўйлайдики, кимлардир кўп солса, кўпроқ фойдаси бўлади. Йўқ, озгина. Худди бир овқатга туз солганга ўхшаб, масалан, битта катта нормалли дарақ бўлса, шунга бир 30 грамм ё 40 грамм ana 50 gram bo'lsin, bitta daraxtga 50 gram. Na din kosta 50 gram. Ну вот 10 летний черешня. 50 50 gram xotaydi. 50 gram bo'ladi o'rtoqlar. Shuning uchun oddiy e'tibor. Hozir shuni o'zim solyatirdim. Do'stlarimizga ham ko'rsatishni ma'qul ko'rdim. Shuning uchun omon bo'ylar, sog' bo'ylar. Bir bularning mevalarini ko'rsatib chiqib keting, do'stlarimiz ko'rsin. Uzumlarni ko'rsating. Olib chiqib keting shunaqasiga.
Hurmatli ortaklar, hammalaringizga roza ayyomlari muborak bo'lsin. Roza tutib charchamanglar, hammamizga tutgan tutmaganlarga rozani savoblardan bersin. Qayerda bo'lsalaringiz ham like beringlar, xat yozinglar, savol bo'lsa javob beramiz. Всем, дорогие товарищи, сейчас у нас священный месяц Рамазан. Всем поздравляем, дорогие товарищи. Всем долголетия, здоровья. Пишите комментарии. Лайк кое-что эстан шпасан. Ставите лайк, дорогие товарищи. Когда кто много лайк ставит, наши видео много будет крутиться. Сау бойлер, саламат бойлер, хаммаге мана. Токош келилер, урталар. Токош кламыз мана. Бу палды бізді. Сау бойлер, саламат бойлер. Яхшы күлгерде көрішелік.